Alô, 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 assalomu alaykum. alaykum assalom. Azizaxon, hoji onajonim bilan bog'landimmi? Ko'p o'zlarida. Onajonim, sog' salomatmisiz? Rahmat, rahmat. Bezovta qilmadimmi sizni? Yo, bemalol. Marjon, men sizni bugungi go'zal ayyomlar bilan Allohimga sevimli banda Rasululloh Amin. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga chin ummat bo'lgan shukrona kunlar bilan tavallud kunlaringiz bilan tabriklayman. Amin, amin. Hamda bugungi juma ayyom ham sizga muborak bo'lsin. Amin, amin. Doim sog' salomat bo'ling, umrlaringiz uzun, rizqlaringiz ulug'da bo'lsin hech qachon. Dard g'am ko'rmang, yaratgan Robbim hamisha sizni omonda saqlasin, dunyolar turguncha turing ilohim. Inshaalloh. Ayni damda men sizni tug'ilgan kun tabriklari loyihasidan kamina boshlovchingiz Madinaxon Mullajonova bezovta qilyapman sizni. Sabablari bizning loyihaga sizni juda yaxshi ko'rib qadr qilguvchi yaqin insonlar tomonidan siz uchun juda chiroyli bo'lgan go'zal samimiy dilizxor va tabriknomalar loyihamizga yetib kelgan. Bir taxmin qilasizmi bu chiroyli dilizxorlarini, go'zal tabriknomalarni yaqinlaringizdan qay bir yaqin insonlaringiz siz uchun yo'llayotgan bo'lishi mumkin? Kimdan kutgan bo'lardingiz? Ko'p yashang. 3 ta o'g'lim bor endi, bitta yana kichkina o'g'lim bor. Cholim bor hozir. Endi qizim yo'q, qizim Madina xonim. Qizlaringiz ham bor-ku, onajon, kelin qizlar bor-ku. Amin, amin. Shu kelin qizlaringizdan bir taxmin qilib ko'rasizmi qay birlari bo'lishi mumkin? Fotima xonimdirda katta kelinim. Mashalloh, albatta-da. Albatta, juda to'g'ri topdingiz. Sizni juda yaxshi ko'rib qadr qilguvchi, meni mehribonim, jannatim, jonim, onajonim deya sizni hurmat qilguvchi kelin qizingiz Fotimaxon opamiz biz bilan bog'landilar. Sizni shukrona kun bilan tabriklayaptilar. Amin, amin. Hamda yana minnatdorman onajon. Hamda yana sizni turmush o'rtog'ingiz Turdali hoji otamiz, o'g'illaringiz Bahodirjon aka, Mahmudjon aka, Ma'murjon akalar, kelinlaringiz Shahnozaxon opa, Nozimaxon opalar, nabiralaringiz Boburjon, Layloxon, Rustambek, E'zozaxon, Bisyorbek, Muntazir, Hojiraxon, Iforaxon va Farzonaxonlar ham sizni shukrona kun bilan tabriklayaptilar. Amin, ko'p yashasin. Minnatdorman, aytganlaringiz kelsin. Yursayda o'qituvchisi Boburjon nevaram mana Toshkentdan yetib keldi tabriklab. Mashalloh. Rahmat, ko'p yashasin. Qizim yo'qligini bilintirishmadi. Alloh rozi bo'lsin, go'zalim. Mana dil payg'ambar yoshidan mana tugatdik, xudo xolasa. Minnatdor. Har banda yetkizsin qizim. Mana 3 martadan katta hojilarga bordik. Allohim har bandani yetkizsin. Ilohim. Sizni ham yetkizsin bolam. Farzandlaringizga bosh qosh bo'ling Madina bonu. Aytganlaringiz kelsin onajon va juda havas qildim ilohim. Biz ham qaytalab Allohning baytlarida mehmon bo'laylik ilohim. Amin. Amin. Alloh yetkizsin, rizqingizni qo'shib qo'ysin qizim sizni ham. Amin. Aytganlaringiz kelsin onajon. Farzandlarim ham tuganmas baxt bersin, tuganmas davlat bersin, sog'lik salomatchilik bersin, hammasiga xonadoniga hamisha Alloh nurini yog'dirib qo'ysin. Yurtimiz tinch bo'lsin, podsholarimiz odil bo'lsin. Boshimizda turgan shu hojatamiz ham sog' salomat o'ynab kelib yursin cholim ham. Ilohim, aytganlaringiz kelsin. Sog' salomat yursin, boshimizda doim duogo'y bo'lib tursin. Biz ham ular tepasida duogo'y bo'lib turaylik. Amin, amin. Aytganlaringiz kelsin. Onajon, endi ijozat berasiz, qimmatli vaqtingizni ozginasini olardim. Sabablari qizingiz Fotimaxon opa siz uchun juda chiroyli dilizxorlarini loyihamizga yozganlar, o'qib yetkazsam maylimi? Mayli qizim, bemalol qizim ayting. Rahmat, unday bo'lsa meni tinglagaysiz. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Amin, amin. Assalomu alaykum, meni mehribonim, duogo'yim, jannatim, uyimizni qirolichasi, onajonim. Sizni bugungi eng go'zal ayyomlar bilan, shukrona kunlaringiz payg'ambar yoshi bilan chin qalbimdan, chin dilimdan tabriklayman. Onajon,
avvalo baxtimga sog' salomat bo'ling deyman har damda. Bizni yolg'izlatib qo'ymayotganingiz uchun, issiqni issiq, sovuqni sovuq demasdan, har qanday qiyinchiliklarga qaramasdan doim bizga yelkadosh bo'lib bilganimizni oshirib, bilmayotganlarimizni yashirib, o'rgatib berayotgan bor mehr muhabbatlaringiz uchun sizga kattadan katta rahmatlar deyman. Bilasiz, men sizni juda yaxshi ko'raman. Sizdek mehribon qalbiga insonlarni kelin qiz ekanligimdan shoyatda g'ururlanaman. Siz meni muallimimsiz. Har qachon, har qanday vaziyatda menga dalda bo'lasiz. Shukurni, sabrni siz menga o'rgatdingiz, onajon. Juda mehribonsiz. Doim qo'lim ko'ksimda labbay onajonim deya yelib yugurib xizmatingizdaman inshaalloh. Yaratgan Robbim qayta va qaytarib yana baytlarga chorlasin. Inshaalloh bu hayotda yurganingiz, ko'rganingiz Ka'batulloh uchun hayotda ko'rganingiz Firdavs jannat bog'lari bo'lsin. Hech qachon dard ham ko'rmang. Yaxshi kunlarimizni ko'rib, uylarimizni to'g'rilarida savlat to'kib qaynab turgan kaftingizga to'kilajak duolar bilan barchamizni siylab o'tirishlik nasib ro'z aylasin. Doim sog' salomat bo'ling ilohim. Yaratgan Robbim hamisha sizni omonda saqlasin onajon. Siz shunday insonsiz, shunday qaynonasizki, hozir ta'riflay desam, tilim yozay desam, qalamlarim ojizlik qilayapti. Oddiy so'zlar sizni ta'riflash uchun ojizlik qilayapti onajonim. Boringizga ming bor shukr ilohim. 100 yoshlarni qarshi oling. 100 yoshlaringizda ham barchamiz birgalikda sizni shukrona kunlaringizni nishonlashga yaratganim qodir qilsin. Nasib ro'z aylasin. Doim boshimizda toj bo'ling siz. Uyimizni qirolichasi, fayzi, farishtasiz. Boringizga shukr. Yaratganning eng sevimli, suyukli bandalari qatorida bo'ling ilohim. Berayotgan bor mehr muhabbatlaringiz uchun, hech qachon qaynonalik qilmaganingiz uchun, o'z qizingizdek ko'rganingiz uchun sizga kattakon rahmat. Taqdirimdan ming bor roziman. Albatta, shu xonadonga yaratganim rizqimni sochgan uchun, sizga qiz bo'lib kelganim uchun ming bora minnatdorman, shukrlar keltiraman. Yana bir bor ayyon muborak bo'lsin. Doim omon bo'ling. Hech kimda yo'q uning kulgusi. Biram go'zal shirin tuyg'usi, doim kulib yursin-da yuzi shukrona kun, muborak ona. Bizni deya bo'lgan jon sarak, yo'lim poylab bo'ladi halak, hammadan ham zo'ri shu malak. Shukrona kun muborak ona, jannatligim, nurli yuzligim, mehri daryo, shirin so'zligim, erkalatib boqar ko'zligim. Shukrona kun muborak ona. 90 bilan to'qinashib yashang, yuzga kirib yuzlashib yashang, xursand kulib yuringiz yashang. Shukrona kun muborak ona. Sizni izlab qoladi ko'zim, sizga faqat har shirin so'zim, qayta Baytullohga oboray o'zim. Shukrona kun muborak ona deya rizqxorlariga yakun yasabdilar. Rahmat, ko'p yashang qizim. Umringiz uzoq bo'lsin sizni ham. Barchasi orqamizda qolsin. Hamisha bolalariga bosh bo'lsin. Xonadonidan prezidentlar yonida yuradigan farzandlar bino bo'lsin. Amin. Sizlarni ham topganinglarga baraka bersin. Hamisha farzandlaringizga bosh-qosh bo'lib yuring. Xonadoningizga hamisha Alloh barakatini yog'dirib qo'ygan bo'lsin. Rahmat. Kelsin, sizga ham kattakon rahmat deyman. Avvalo onajon, ajratgan qimmatli vaqtingiz va juda chiroyli suhbat uchun Alloh rozi bo'lsin. Boringizga shukr onajon, yaxshi o'tkazing ayyomlarni. Bo'pti, rahmat. Barchamizdan Alloh rozi bo'lsin. Allohim. To qiyomatgacha gunohlarimizni barchamiz Alloh kechirsin. Amin. Amin. Amin qizim. Ko'p yashang Madina bonu, ko'p yashang bolam. Rahmat katta onajon, omon bo'ling. Omadingizni bersin bolam. Bo'pti, rahmat. Rahmat, xo'p bo'ladi. Xo'p, ko'p yashang. Onaginim senday yaqin do'st yo'q ekan. Mehringga ku umuman gap so'z yo'q ekan. Sen qilgan bu duolaru tilagingni oldida bosh egaman sof yuragingni. Qani bitta mo'jiza ro'y bersa edi, yo bir sehr qo'llarimdan kelsa edi.
Onajonim ko'zlaringdan nur bo'lardim, mehribonim yo'llaringda gul bo'lardim. Onaginam kel poyingga men tiz cho'kay, meni boqqan qo'llaringdan kel bir o'pay. Bag'ringga bosh qo'ysam g'amlar chekinadi, yuragimdan g'am alamlar to'kiladi. Qani bitta mo'jiza ro'y bersa edi, yo bir sehr qo'llarimdan kelsa edi. Onajonim ko'zlaringdan nur bo'lardim, mehribonim yo'llaringda gul bo'lardim. Qani bitta mo'jiza ro'y bersa edi, yo bir sehr qo'llarimdan kelsa edi. Onajonim kim bo'lsam ham bu dunyoda, mehribonim sening uchun qul bo'lardim. Onagina senday yaqin do'st yo'q ekan, mehringga ku umuman gap so'z yo'q ekan. Onajonim tilagim bor alohida, asrasin yo Robbim